Assalomu alaykum aziz YouTube do'stlar. Xormilar, charchamayapsizlarmi? Bugun haftaning chorshanba kuni, 25-yanvar, soat millari 9:48 ko'rsatyapti. Bugun sizlarni O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti bilan tanishtirib o'taman. Ya'ni bugun bizda imtihon soat 11:00 da. Aynı zamanda men O'zbekiston Milliy televiziya kompaniyasining O'zbekiston telekanali qoshidagi montaj xonalaridan biridaman. Bir ikkita montaj ishlarimiz bor. Xohlasa yarim to'xtatib uni tuyatib, universitet tomon yo'l olamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum aziz do'stlar, yana bir bor. Biz kech qoldik. Soat 11:00 da yakuniy imtihonimiz edi. Soat o'zi 11 bo'ldi. Shuning uchun ishdan shoshilib chiqdik. Videolarni ko'rgan bo'lsangiz, birinchi, ikkinchi, uchinchi sonlarda adashmasam gapirib o'tganman. Qayerda? Voy. Qayerda o'qiyman? Qanday faoliyat bilan shug'ullanaman? Mavzuga ma'lumot o'rnida hozir yana gapirib o'taman. Men O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti g'arbiy jurnalistika yo'nalishi 4-bosqich talabasiman. Va universitet tomon hozir yo'l olamiz. Bugun 25-yanvar yakuniy imtihonlar bo'ladigan kun. Qanaqa birinchi kun yakuniy imtihonlar. Anaval sovuqdan keyin o'qishlar cho'zildi va bugun to'g'risi birinchi kun o'qishga boramiz. Xo'p, universitetimiz Markaz 5, Yunusobod tumani Markaz 5da joylashgan. Agar metroda keladigan bo'lsangiz, Yunusobod metro yo'nalishining Minor bekatida tushib qolasiz. Yoki bo'lmasam Qo'yliqdan, Sergelidan 38-chi avtobus keladi. Xalqaro aeroportdan ham marshrutka bor edi, lekin hozir aniq esimda yo'q. Va mana bu agar ko'rayotgan bo'lsa o'sha 7 qavatli bino bizning universitetimiz. Ana endi bo'ylaysizlar mashinaga joyini top degan ancha uzoqga qo'yib qo'ydim. Nimaga? Ayog'a uzat. Mashina qo'yish mumkin emas ekan. Mana nima ham derdik. Hop. Aga o'zim bilaman qanday qo'yishni, nima qilib qo'yishni. Endi mashina top bo'ldi. O'zi imtihonga kech qoldik. Shuning uchun mashinani yaxshi tarafi, yomon tarafi tez kelasiz, lekin mashinaga joy topa olmasdan sarson bo'lib yuraverasiz. Hammaga ham deyman bu. Nima qildingiz? Vaqtlar o'ylash kerak edi shuni. Kech qolganman. Xotki joy bo'lmasa. Joy yo'q. Xullas. Qaytib ketdim.
Baratov azat etdi. Xullas, yakuniyni yozib bo'ldik. Yo'lda maqbara yozilganlar chiqib ketdi. Rozi qol. Qalay bo'ldi yakuniy? Yakuniylar chiqdi, futbol guruhimiz bo'ldi. Mana chuvaro ochuvroq yozdim menimcha. Hozir o'sha birinchi so'z aytoring nima ekan? Mana, okey, mana bu narsalarni yozdim. Manbalarni aytoring. Manbalarga men gillarni yozib chiqdim-da. Yillarda nimalar tasdiqlangan? Misol uchun bombaga qarshi, kimyoviy qurollarga qarshi, shunaqa narsalar. Sadolboy. Assalomu alaykum. Zo'r kamera keldi. Mana bugun biz xalqaro humanitar huquq fanidan yakuniy nazoratlarni topshirgan holda zulm nimaligini his qildik. Qildik. İki olan olar. Yok neyse. Ustaz, bunçalı şafkatsızlar için imtihan şey sebebi ne de? Şaffaf otsun diye bu. Bana? Hakiki bilim ilerini namayış kılıyor. Bazı telefonlarını alıp koydular ustaz. Bir hatta ki her bir okulçuların variyetlerini yap. Allah da kol koydular ve alışı attı. Bana ki biriydi ustaz. Efektus. Abla koyu alıp. Geçikkenler hemen sıfır. Aha. Doğayım ki çıkıyor. Ustaz Torsum, hoş geldin. Cevap toplamadım. Assalamu alaikum. Efirde hafı buluş yok, kursatı var. Gittu. O nasıl? Ustaz, rahmet. Ustaz oldu ya, kalis. Rahmet, o kadar kalis oldu ya. Şorba mı? Şorba? Şorba mı? Şorba mı? Şorba mı? Yok, ben çizmeye kısmıyorum. Ok. Öyleyim. Efek üzerine yapla. Efektus hazır kim olup faaliyet yürütersiniz Efektus'da? Anam. Biz tarzımız. Ben şu jurnalist sıfatında, muhbir sıfatında faaliyet yürütemiz. O digine bir kiçkine. Kiçkine. Allah attılar. Allah attılar. Kattı kattı mazulana. Hop çıkardı ya jurnalistlerden beri. Ben şimdi onu böyledim. Kulet bunu çakoluyuz. Biz de faaliyetçiye gitti. Yemde. Kengi akoluyum. Kim çakoluyumuz değil mi? İkincisi medya tınırı yok. Ağzaki ve yazma nokta. Ne için de saat? 10.30. Yok ha? Üniversitemiz bana bir yerde mahsus yenge kutukhane teşkil edildi. Kırk kordunuz mu kutukhane? Kırk kordunuz mu? Ya. Bu yerde open air labirint toplanadı. Talebeler ısık kurlardı. Asasen şu yerde boş vakitlerini otkızışladı. Hatta ki dersler hem böyledi. Xo'p, universitetimizda yana mana bunday maxsus milliy ornamentlardan foydalangan bir ustunlar bor, ya'ni bu yerda asosan issiq kunlari o'qituvchilar, o'quvchilar o'zaro fikrlar almashib, hattoki dars jarayonlari ham o'tkaziladi. Buni oldida hovuzimiz bor u yerda. Baliqlarimiz ham bor. Hozir muzlab qolgan. Menimcha baliqlarni olib qo'yishimiz kerak. Sessiyalar avjida hozir. Sessiyalar avjida. Asalarlar bor bu yerda. 20 ta ortiq qushlarimiz bor. Hatto qo'zlarimiz ham bor mana shu yerda. Yo, originali bor buni. Originali ham bor endi. Ichkarida yuring ko'rsatamiz. Shuni yaningizga tovus borligini ko'rsatamiz. Xo'p, universitetimizda mana tovus qarimiz ko'ryaptimi? 3tamikan? 3ta tovusimiz bor ekan. Bu yerda fakt-cheking. Keling, bu ishni obzor qilib rektor ko'pincha tashlab kiraylik. Hattoki tovuqlarimiz ham bor ekan. Yapon tovuqlari bor. Fakt-chekingmidi bu? Hatto tushlarni qaranglar. Ho, nima gap? Aa, qalay jingalik sochli kaptar ekan. Jonivorlarni qadrlaymiz. Kichik zapark deb endi olib qarasiz. Boshqa universitetlarda bu holatni kuzatmaysiz. Eng qiziq faktlardan biri universitetimizda ochiq osmon ostidagi kinoteatr mavjud. Mana bu yerda asosan bu yoz, ya'ni issiq kunlari, bahor paytlarida bu yerda kinolar yoki bo'lmasa mana bu yerda hozir daryo qolib qo'yishibdi. Shaxmat o'ynasa ham bo'ladi, ya'ni madaniy hozir. Burgut bor ekan, qaranglar. Burgutni ko'ryapsiz? Lochimmi, burgutmi bu?
Lochi ne? Hay. Birinchi ko'rishim. Men ham birinchi marta ko'rdim. Xo'p, universitetimizda umumiy ko'rinishi. Mana bu eski binomiz, mana bu ikkita bino. Yangi binomiz. Bu yotoqxona hisoblanadi, bu o'quv binosi hisoblanadi. Bu ham talabalarga bir qulaylik, ya'ni yotoqxonadan chiqib to'g'ri o'quv binosiga yetib olishadi. Hozirgi siyosiy vaziyat haqida qisqacha fikringiz. Juda ham tarang bilyapti-amiz. Urush boshlanadi yaqinda. Siyosiy vaziyat. Siyosat bo'yicha, tarix bo'yicha undirkin desalar ham bo'ladi. Hammaga salom deyman. Bizning darajamiz bo'yicha meni kuzatib turgan tomoshabinlar. Xudo xolasa. Bo'lajak katta odam bo'laman, xudo xolasa. Mahallamdagi anomga akasi. Endi-da. Qarchaylar. Nima dedingiz? Ushirbayevdan keyingi deputatimiz shu bo'ladi. Rostdan ham ancha aqlli, ancha muncha narsa o'qiganlar. O'zini bosib olamiz. I, o'g'li bosiqi. Buxorolik. Anaqasi bor-da baribir. Ajdodlar qoni, buxoriylar qoni. Buxoriylar qoni bor-da. Xullas biz Max Vega keldik. Kech bo'ldi bo'lsa. Ha, 422 ming deb zakaz bo'ldi. 13 kishiga. Nega joy yo'q? Sarko'jadagi Muzaffar, Oybek, Babjixon, Azaka va yuzlar chiqdilar oxiri. Mana bu tentang. Lekin bor, Mositali quloqimizda bor edi. Yomon, zax sirdan ketyapti. Mana quloqlar bilan. Quloq deganingizga rozi qilasiz. O'zingiz borlagan. Yo'q, quloq deganingizga rostdan rozi qil qani. Roza xabomatga xabarlar qolib ketsa, siz mana qolib ketsiz. Demak, bizda Maxbox tradisiya 11 ta, 32 ming. Razlivi bor ekan. Tak, Maxbox popular 35 mingdan 2ta 70 ming, ham 13 ta bor ekan. 30. Bak. Bir kitap bu. Ket bu. Yana. İşte ketam. Tokey. Gazi berenle. Şu koçanay mala kamera. Kaçanay mı? İşte böyle. İşte dört de böyle. Sakızı ne yap? Sakızı ne yap? Sakızı ne yap?
Qo'ndirlar qani mana 2 tane oling. 6 ta bo'ldi. Qop ketdi. 8 ta. Nechta bo'ldi? 6 ta bo'ldi. 6 ta bo'ldi. 11 ta. Mana yana. 2 ta papularni ham. Ha, bizga keldi. Mana olib ketaman. Ha, paxta. Nasi, nasi. Yana bitta. Ha, mana, mana, mana. Qop ketdi. Biroq qop qo'yarlar. Qop ketdi. Ochadigan. Ha, ochasiz. Yuvamini olasiz. Unga bitta razib berasiz. Ha, ikki tane oling. Razib bor. Men bilan Sherzod ke. Qanaqa? Bo'lishdan. Men bilan olib ketdim. Yo'q, yo'q, oxirgi 3 tasi ketmadi. Biz kursdoshlar bilan Maks bilan chiqdik, xo xolasa. Nima chekamiz biz? Qorin to'ydimi? To'g'rimi? Xeros. Nima deding aytamanmi? Xeros bo'lib. Assalomu alaykum. Zaryadimiz ham tugayapti-ku. Bu ana kechagi blokni birinchi qismi, boshqatdan olganman. O'sib tashladingiz. Yo'q, turibdi. Yo'q. Nima video go'l? A video? Yestalik qolib ketdi. Mash meni urdi. Farhod. Meni asli Jizzaxlik. Yo, asli Samarqandlik, Jizzaxda tug'ilib o'sgan. Ha. Yo, Samarqandda tug'ilgan. Siz tug'ilganman? Morgaman tug'ilib qolganman. Onam o'shanda. Uni qo'yinglar. Soqqa qilish bo'yicha Farhoddan dars olinglar. Misol uchun 500 gektar baliq teramiz. Bor. Qancha? 500 gektar. Haydar ko'p. Meniki emas, akamniki. To'g'ri. Akangizniki. Akangizniki emas. Akangizniki, seniki meniki yo'q-da. Oilaviy, oilaviy. Endi ba'zi narsalar seniki meniki bor, endi hamma narsaga o'tinib ketyapsiz. Ha, aytaman, nimaga baliq o'xshab ketgansiz? Shuncha so'raganda, darsga kelganda bu baliq yo'qsa, sirpanib yo'q bo'lib qolasiz. Ha, sirpanib. Sazan, ba'zan akula pakula emas, o'rtaga olg'on nadiklar. Qarang, akula, akula pakula emas, zanoga o'xshaysiz-da, it baliq. Laqta. Demak do'stlar, bizda soat 14:00 da ikkinchi bundoq oqilik. Ha, siz bilasiz. Ha, 14:00 da. Bahor kayoti, bahor kuni soat xonamiz. 18 va yozma. Nuq, nuq. Ha, nuq, nuq, nuq. Nuq. Yo'q, nuq. Nuq, bizning yo'qlamamiz. Demak, bizda ikkinchi imtihonimiz 18 va yozma nuq fanidan. Yozib bo'ldim men. Buni qoyalar hali ham yozishmadi. Rileyim. Ketdi, uygami? Ha, hozir. Soat nechi bo'ldi? 3:30dan 3:30 bo'ldi. Buni sochib oldirishim kerak. Demak, do'stlar, biz og'zaki va yozma nutq fanidan yakunini topshirib chiqdik. Soat millari 3:30ni ko'rsatadi 1 minutdagi. Alo. Oo. Hozir sessiyadan chiqdim, universitetdaman. Hisobot beryaptilar. Bo'laman, mayli. Qaytgacha boradi, ha? Sezgiligi. Men tarafda bir hafta joyda. Yo'q, umuman o'tmaymiz. Mikrofon yemas. Mayli, charchamay. Sen umid orqa qo'yasiz. Xo'p, mana bizning universitetni tashqi tarafdan ko'rinishi. Demak, do'stlar, imtihonlarni topshirib oldik, xudo xolasa. Bilmayman. Nimadir lasyonka qilib tashadim bugun, o'tdan qilib. Xudo xolasa. Nima chiqishini o'zim ham hali bilmayman. 4-chi pozitsiyani diskasi ko'pchili avtomatda bo'lmaydi boshqa. Mexanik 2-chi pozitsiya. Gapim chala qoldi. Xullas, nima deylasiz, unga qilib tashadi, nima chiqishini bilmayman. Yuboraman, tashqib ko'ramiz. Va xudo xolasa keyingi videolarda undan ham yaxshi sifatli kontentlar qilishga harakat qilamiz. Charchamaysizlar, sizlar bilan Adhamjon bo'ldi.
Aziz YouTube do'stlar. Sheroz Muhammad. Okey, kaltani olaylik. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Va Atxamjon Mirzo Olimov. Shunaqa gaplar do'stlar. O'chirib turamiz, gapim bor. Muhimliklar.